Tugadi, pulizmi? Ha, tugaydi-da. Tugaydi. Bitta to'yni deb shuncha shouchilarga sarf xarajat qilish shartmidi? Endi dadasi yolg'iz o'g'limiz. Niyatim bor edi-da dadasi, orzu havas bilan hammasi, orzu havas. Orzu havas? Ha. Bu orzu havas emas bu. Bu kim o'zarga to'y qilish deyadi buni? Buni kim o'zarga to'y qil? Odamzotdi, odamzotda me'yor bo'lish kerak. Me'yor. To'ydam, san'atdam. Qurbi yetmasa, yetsa ham odam me'yordan oshish kerak emas, to'g'rimi? Bu to'y qilamiz, shouchilarni chaqiramiz desak, bu shouchilar kundan kunga yangi hunarni chiqaraversa, to'ydan keyin biz erkaklar uyimizni topolmay qolyapmiz-ku. Voy, dadasi, har kuni to'y qilayotganingiz yo'q-ku? Hammasiga san sababchi. Hammasiga san va sanga o'xshagan ayollar sababchi. Sizlarni deb biz erkaklar, biz mana shu darajaga yetib keldik to'ylarimiz. Ey erkaklar. Ey erkaklar. Ayollaringiz bo'lib ushlanglar, Na jilonlanglar ayollaringni. Bular sarf xarajatni qilaversa, biz pulni beraversak, Bu ahvolda nima bo'ladi? Keyin qarz to'laymiz Rossiyada 7 yil 8 yil ishlab. Bundan keyin bu uyda mana aytganim bo'ladi. Deganim degan bo'ladi. Stop! Smirna! Shagam marsh! Voy! Voy, o'lmasam dadasi! Yana bitta xizmat qilgan qolib ketdi. Yana kim? Lobar Umarova!